Merhaba öğrenciler. Bugünkü dersimizi başlıyoruz. Bugünkü yeni konumuz İsmail Bek Gaspirali hakkında olur. İsmail Bek Gaspirali hakkında bugün bilgilerimizi paylaşıyoruz. Hazır mısınız? Hazır olsanız başlıyoruz. Cumhurbaşkanımız Şevket Mirziyayev'in bir fikirleri vardır. Jilik atalarımız Fitrat Çolpan, Abdullah Kadri, Behbudi, Münevver Karı, onlar buna bina inşa etmediler. Kendi zenginliklerini aramadılar. Tek tek büyük bir emlekle buldukları paralara kütüphaneler kurdular. Bu Turan Kütüphanesi'nin de kendi bütçeleriyle inşa ederek hem halkımıza hem de kimliğimiz göstermek adetiyle canlı bir heykel bırakmak diyebiliriz. Haqiqatda ham demak jalik bobolarimiz bizga tirik haykal kabi, to'g'ri aytyaptilar. Prezidentimiz demak Cho'lpon, Fitrat, Abdulla Qodiriy, Behbudiy, Munavvar Qori, Abdurashid Qori va boshqa bular qatorida Ismoilbek Gasprinskiy kabi bobolarimiz ular o'zlari uchun boylik yig'madilar. Faqat o'zlarining manfaatini o'ylamadilar. O'zlarining hisobidan demak nima qurdilar? Topgan mablag'iga kutubxona qurdilar va ko'p kitoblarni xalqimizga ulashdi. Ular o'sha masalan Turon kutubxonasining ham o'sha jadidchi bobolarimizning mablag'idan qurilganligi bejiz emas. Tirik haykal misoli degan bir dono gaplarni aytgan edilar. Demak, konumuzning plani bulardan iborat. İsmail Gaspranskiyning hayot yo'li, Rusiya musulmonligi, terjimon gerekliliği, Türkiston alimleri, Türkiston gezisi, Darurrahat musulmonlari haqida olur. İsmailbek Gasprinskiy Rusiyadagi jadidchilik harakatlarining rahbari edi. Ya'ni Rusiyada yashagan musulmonlarning boshchisi o'laroq taniqli. Turkistonda 19-yüzyılning sonlaridan e'tiboran ko'zi charpan yenilenme harakatlarining bir çok yönü onun adıyla ve tercüman gazetesi bilan bog'lanir. 1914-yilning 11 iyulida vefat ettiğinde Ulu Nariman Narimanov'un şöyle sözleri vardı. Millet İsmail gibi kahramanlarını unutsa kendi hayatını mahv etecek. Haqiqatda ham demak millat agar Ismoildek farzandlarni unutsa o'z hayotini barbod qilmoqchi degan bir purma'no fikrlari bor. O yaşarken bile milletinin babası ve rehberi unvanını almıştı. Hayat yoluna bakarak İsmail Bey 21 Mart yeni Navruz bayramında doğdu. 1851 yılda Karadeniz kıyısındaki Ayalta-Alupka yolunda Gaspra köyünden çok uzak olmayan Acıköy'de doğdu. Babası Mustafa Bey, Kavkasya ve Kırım'ın general gubernatorı Varanov'un tercümanı olarak çalışıyordu. Sadık hizmetleri boyunca demek 1853 yılda Pareçik rütbeli verildi ve Soyle unvanına yükseltildi. Demek otasi tarjimon bo'lib ishlagan va dvoryan darajasiga ko'tarilgan. Krim savaşı başlayınca aileleri Bahçesaray'da taşındı. Genç İsmail'in terbiyesinde annesi Fatima Hanım ve yengesi Habibaning xizmatlari büyüktür. Demak, uning ta'lim olishida onasining xizmatlari katta hisoblanadi. 1868-yilda litseyni bitirib Bahçesaray'a döndü. Alanını değiştirerek Simferopol'dagi erkekler lisesinde okudu. Rusça sertifikatni qozonib, Zincirli medresesinde Rusça ders vermek çalıştı. Demek 10 yaşına girdiğinde babası başkalarının itirazına rağmen onu Akmescit yani Simferopol'daki guberniya gimnaziyasına götürdü. Rusya musulmonligi ilmiy eseri hakkında konuşarız. Rusya musulmonligi hakkında Gasprinskiyning şöyle bir fikrleri vardı. Gasprinskiy bu eserinde son yıllarda Rusya'nın doğduğunda yürüttüğü büyük bir medenileştirme hizmeti hakkında sık sık okumak ve duymak gerektiğini yazar. Peki bu hizmeti nasıl kendini göstermelidir? Acaba anlamı kadi kaza yöneticisine, naibi pristava, beyliğini oblast ve gubernaya oşur verini ve diğer verilerini ipek. Ton ve Beşmeti soylularını yakasına çevirmekten ibaret olup başka yapılacak iş kalmamış mı diye bir suçlu bir fikirleri vardır. Gasprinskiy Rusya'nın doğuda yurttuğunda medenileştirme rolünü eleştiriler bir gözle bakar ve soruya olumsuz yanıt verir. Yani bu savolga tanqidiy ruhda javob beradi dedi. Tan tersine kastli olarak ilim ve irfandan uzak tutulmalarında musulmonlarning dilining, dinining ve yaşam tarzini bozmakta suçlaydı. Yani Gasprinskiy demak Rusiyani, bizlarni xalqni madaniyatsiz qilmoqchi, niyati uni ilmdan, ma'rifatdan uzoqlashtirmoqchi. Mana shu narsada demak ayblaydi. Bir yandan millati yo'q eden jaholat, diğer yandan Çar hukumatining sistemli ve planlı ruslaştırma siyosati. Rusiyadagi musulmonlarning qadri nasıl olacak acaba? Ya'ni endi Rusiya musulmonlarining ahvoli, hayoti qanday kechadi degan muammoli savolni qo'ydi. İsmail Bey bu soruya cevap arıyordu. Yeni hangi eserinde? Rusya Müslümanlığı eserinde. Ona göre Rusya'nın itaatkar milletlere yaklaşımda iki yol olur. Bular asimilasyon, ya'ni ruslaştırma ve işbirliği, yani hamkorlik degan. Birinchi durumda sömürge ve milliy kalkınmaya hiçbir yol bırakılmaz. Tamamen ruslaştırıldıktan sonra temsilcileri ülke yönetim işlerine dahil edilir. İkinci durumda ise milliy kalkınmasına imkan tanınır, uyg'un düzeye geldikten sonra hukumat ishlarini daxil edilir. Demak, birinchi yo'l mutlaqo bizga mustaqillik bermaydi, erkinlik bermaydi deyapti. Ikkinchi yo'l esa biroz erkinlik beradi. Oldin davlat ishlarini o'zlari olib olib, keyin asta-asta hukumat ishlariga Rusiya musulmonliklarini ham torta boshlaydi deydi. Demak, ikkinchi yo'l bizga ozroq qulay degan mazmunda aytilyapti. Rusya kendi sömürgelerine karşı her iki yolda kullanıyordur dedi. Poloniyada, ya'ni Polshada birinchi yo'l, Finlandiyada ikkinchi yo'l uyg'uluyordu. Peki Türk halklarına karşı hangi yolu izliyordu diye demek soru paydo bo'ladi. Rusiya birinchi yo'lni tercih etiyordu. Ya'ni demak Rusiya birinchi yo'lni ma'qul ko'radi Turkistonga ham deyapti. Ancha, lekin bu zo'r ve verimsizdir. Çünkü Türk halklarının çok eski tarihi var, koklu bir kültürü vardır. Bunu kalplerinden çıkarmak son ederçi güçtür. En uygun yol demek ikinci yoldur. Demek ikinci yol bizga ancha qiyin va imkonliroq bo'lishi mumkin deyapti. Ikkinchi yo'l demak hamkorlik yo'li bilan olsa bo'ladi. Faqat bu yo'lda demak bu qalblarda turkiy xalqlarni qalbdan yuvib tashlamaydigan, chiqara olmaydigan nimasi bor? O'tmishi, madaniyati, tarixi bor deydi. Demak, ikkinchi yo'l juda uyg'un deyapti Gasprinskiy. Bunun o kadar zorluğu da yoktur. Musulmonlar yazar, ya'ni Gasprinskiy Türk halkları yerine Müslümanlar terminini kullanır. Biraz teşvikli geçmişte kaybettikleri zihniyetlerini kısa sürede yeniden kazanabilir. Hatta teşvikli bile gerek yok, biraz iyi niyet ve izin vermek yeterlidir. Örneğin halk geleneksel hayır yolu ile bile okul ve medreselerini yeniden inşa edebilir. Sadece bunlara modern gerekliklere uygun bir düzeye yükseltilmek imkanı var. Öncelikle laik bilimlerge ağırlık verilmelidir. 10-15. Yüzyıl Türkistan'ın ensiklopedik bilgilerine bu medreseler yetişermedi. Eski Doğu'nun üniversiteleri medrese değilmedi. Yani bu yerda Gasprinskiy bizlarga madrasalar emas, universitetlar kerak. Mana o'sha qomusiy olimlarimizni yetkazib bergan aslida o'sha universitetlar emasmidi degan mazmundagi fikrlari bor edi. Bugungi ders bo'yicha belgilarimiz shulardan iborat. Diqqatlaringiz uchun tashakkurlar.